davriy sistema va davriy qonun qirq to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda qirq uchinchi testga to'g'ri keladi ruscha to'plamda o'n olti va o'n yetti kislorod izotoplaridan tashkil topgan kislorod elementining o'rtacha nisbiy atom massasi o'n oltiyu ikkiga teng bu nima degani demak kislorodlar bor demak kislorodlarni o'n olti va o'n yetti izoto'plardan iboratligini bilamiz masalan ma'lum bir miqdorda kislorod bor o'sha kislorod tarkibida o'n olti va o'n yettidan iborat atom bor va o'sha yerdagi atomlarni bittasiga o'n oltiyu ikki massa to'g'ri keladi ya'ni hammasini massasini hisoblab turib nechta atom borligi bo'lgan paytimizda har bittasiga o'n oltiyu ikkidan de tegadi lekin har bittasini massasi o'n oltiyu ikki emas u yerda yoki o'n olti yoki o'n yetti faqat o'sha masalan sizni hmm, chorakligiz chiqishi kerak maktabda aytaylik o'shanda baholaringiz bor o'nta bahoyingiz bo'ladigan bo'lsa hammasini qo'shib turib o'nga bo'lsa taxminan o'rtacha bitta bahoyingiz nechalig kelib chiqadi lekin aytaylik to'rt yarim bo'lgan bo'lsa sizni to'rt yarim bo'lgan bahongiz bo'lmasligi mumkin to'g'rimi xuddi shunaqa o'rtacha massa bu ham aytaylik yuzta kislorod atomi bor yuzta kislorod atomi bor o'shandan Aytalik x tasi noma'lum nechtaligi 16 olti izotopi qolgani esa 100 dan x ni ayiradigan bo'lsam 17 yetti izotopi to'g'rimi umumiy soni bularni ga teng A massasi esa har bitta kislorodniki 16. Demak, x ta kislorodniki 16 ko'paytirilgan x bo'ladi 100 minus ta kislorodni esa 100 minus ta kislorodni esa har bittasini massasi o'n yettidan mana shu umumiy massa bo'ldi shu umumiy massa soni esa yuzta ikkalasini yig'indisi yuzta oldik demak bitta kislorodga o'n oltiyu ikki massa to'g'ri kelishi bizga berilgan mana tenglama ishlaymiz buni demak 1620 bir ming olti yuz yigirma barobar bu yerda bir yuz yetmish bir yuz yet bir ming yetti yuz bir ming yetti yuz o'n uh, yetti x demak bu yerda esa 16 olti x minus k qoladi demak to'g'rimi uh, agar minus o'n yetti xga qo'shadigan bo'lsam 16x ni minus x qoladi 1620 ming barobar bir minus x demak 1620 chiqish uchun 1700 dan yetti nechini ayirishim kerak x teng 80 ni ayiradigan bo'lsam 1000 620 qoladi 1700 dan. Demak, 80 ta kislorod 16 va 20 ta kislorod 17 ga to'g'ri keladigan nisbatda bo'lgan ya'ni 4 ga 1 nisbatda bo'lish kerak 4 ta kislorodga 16 ga 1 ta kislorod 17 to'g'ri keladigan nisbatda bo'lish kerak aytaylik 1 ta yoki 8 2 ta yoki 80 20 ta yoki sakkiz yuztaga 200 ta farqi yo'q nisbat mana shunga teng bo'lgan paytda o'rtacha 16.2 oltiyu ikki chiqaveradi ho'p o'sha uchun bu 100 o'zimizdan olgan sonida aniq 100 ta deb aytganimiz yo'q demak nechta kislorod atom borligini hisoblashimiz mumkin molekulyar kislorodni hajmi berilgan 5.6 litr demak 5.6 litrni 22.4 litrga bo'laman 22.4 litrga bo'laman mol chiqadi o'shanda 0.25 mol kislorod molekulasi va bu kislorod molekulasida ikkita atom bor har birta kislorod molekulasida ikkita atom bor busa, 0, 7, 5, 5, 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 0.25 ko'paytirilgan 2 0.5 mol kislorod atomlari bor 0.5 mol kislorod atomlari endi 0.5 mol kislorod atomlarini hammasi kislorod 16 yoki 17 yetti emas ikkalasi aralashgan qancha qancha nisbatda aralashganini bilamiz biz demak agar 0.5 moli, aytaylik, 4 ga 1 nisbat yoki 80 ga 20 bo'lsa aytaylik 0.5 moli bu hammasi 100 bo'ladi to'g'rimi 100 ga to'g'ri keladi chunki hammasini 100 yuzta deb oluvdikku ichida tasi, demak o'n oltisi agar bu proportsiyani ishlaydigan bo'lsak 16 oltilarni soni kelib chiqadi agar bu yerga 20 qo'ysam demak 17 yettilarni soni kelib chiqadi Menga 16 oltilarni sonini molini, moli kelib chiqadi bu yerda soni emas sonini topish uchun keyin 6,02 10 darajasi 23 ga ko'paytirib qo'yamiz demak bu yerda de chiqadi 0,4 mol kislorod atomlarining hammasi 0,5 mol bo'lsa o'sha ichidan 0,4 to'rt kislorod 16, kislorod 16, qolgan 0,1 bir kislorod 17 degani demak 0,4 mol kislorod 16 ligini topdik 0,4 ko'paytirilgan n a bo'ladi bu n avogadro oltiyu nol ikki un darajasi 23. shunga ko'paytirsam soni kelib chiqadi ko'paytirilganda kelib chiqqan son javoblarda berilmagan en a bilan berilgan ya'ni 0.4 ni n a ga ko'paytirsak soni kelib chiqadi shuni bilishimiz kerak bu n a olti un darajasi 23 ga teng Xo'p, demak bizga d javob to'g'ri bo'lyapti bu yerda ikkita d bo'lib qolibdi mana shu yerda bittasi ikkita s bo'lib qolibdi mana bu d bo'lishi kerak demak d javob to'g'ri bo'ladi